simple. Future progressive. Present perfect. Bularning soni ko'pligidan ingliz tilini o'rganayotganingizda adashib ketishingiz turgan gap. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz sizlar bilan ingliz tilida 12 xil bo'lmish zamonlarga yuzlanamiz. Agar siz tayyor bo'lsangiz, qanunda let's go. Zamonlarning soni ko'pligidan va ular turli vaziyatlarda ishlatilganligi bois siz o'ylashingiz mumkin, bular juda ham qiyin va men bu narsani o'rgana olmayman. Lekin boshlamasdan turib taslim bo'lmang. Chunki bular qiyin ko'ringani bilan aslida juda ham oson va hamma narsaning iloji bo'lgani kabi buni o'rganishingizda ham iloji bor. Zamonlar asosan 3-4 bo'lib, ularning asosiy fundamenti 3 ta guruhni tashkil qiladi. Present, past and future tenses. Ya'ni hozirgi, o'tgan va kelasi zamonlar. Va bu 3 ta zamon ham xatti-harakatning bajarilganligi va bajarilib kelayotganiga nisbatan yana uchalasi ham alohida 4 ta guruhlarga bo'linadi. Bu 4 ta guruhda esa simple, oddiy, continuous yoki progressive, ya'ni davomiy, perfect, hodisani aniq vaqt davomida bo'lib o'tganini yoki bo'lib o'tishini bildiruvchi va oxirgisi perfect progressive, o'sha hodisani davomiyligini bildiruvchi zamonlarga bo'linadi. Present simple tense. Hozirgi oddiy zamon. Kundalik hayotda tez-tez bajarib turadigan, deyarli har kuni bajaradigan xatti-harakatlaringizga nisbatan ishlatiladi. I go to work every day. I go to work every day. Men har kuni ishga boraman. Xatti-harakat aniq ravishda bajarilyapti. He yoki she'ga nisbatan ishlataman desangiz, as qo'shimchasini qo'shishingiz kerak bo'ladi fe'ldan keyin. She goes to school. She goes to school. U maktabga boradi. Qiz bolaga nisbatan ishlatiladi. Agar siz inkor tariqasida gapirmoqchi bo'lsangiz, doesn't ni ishlatasiz. He doesn't read a book. He doesn't read a book. U kitob o'qimaydi. Yoki bo'lmasam siz never, always, often shunga o'xshash so'zlarni ham ishlatsangiz bo'ladi. I never drink coffee. I never drink coffee. Men hech qachon kofe ichmayman. Past simple tense. O'tgan oddiy zamon. O'tgan oddiy zamon ham xuddi hozirgi oddiy zamonga o'xshaydi, lekin fe'lni o'tgan zamonga o'zgartirishingiz kerak. Agar fe'l o'tgan zamonga o'zgarmaydigan bo'lsa, unda siz fe'ldan so'ng ed qo'shimchasini qo'shasiz. I went to the movies yesterday. I went to the movies yesterday. Men kecha kinoga bordim. Xatti-harakat aniq ravishda bajarildi. Going o'tgan zamoni went bo'ladi. Yoki bo'lmasam, he waited for me. He waited for me. U meni kutdi. Ya'ni waited, ed qo'shyapmiz, chunki buning o'tgan zamonga o'zgaradigan formasi yo'q. Future simple tense. Kelasi oddiy zamon. Bu ham yuqoridagi 2 ta zamonlarga o'xshab, harakatning aniq bajarilishini bildiradi. Va siz future simple tense'da will qo'shimchasini ishlatasiz. Aytaylik, siz kafeda do'stingiz bilan o'tiribsiz va sizga chek olib kelishdi. I will pay. Men to'layman, deysiz. I will pay. Siz aniq bilasiz to'lashingizni, shuning uchun I will pay deb aytayapsiz. Yoki bo'lmasam, siz buni kelajakda aniq ravishda bajariladigan xatti-harakatlarga nisbatan ishlatsangiz ham bo'ladi. I will go to California in 2 weeks. I will go to California in 2 weeks. 2 haftadan so'ng men Kaliforniyaga boraman. Keyingi guruhga o'tadigan bo'lsak, continuous progressive, ya'ni davomiy ish harakatining davomiyligini bildiradi. Present progressive hozirgi davomiy zamon. Siz bunda MSR, ya'ni to be fe'lining qo'shimchalarini ishlatasiz, ulardan so'ng esa fe'l qo'shasiz. Fe'ldan so'ng ing qo'shimchasini qo'shasiz. I am going to England next month. I am going to England next month. Keyingi oy men Angliyaga boryapman. Ya'ni siz boryapsiz hali bu xatti-harakat davom etyapti. Yoki bo'lmasa we are watching a movie. We are watching a movie. Bizlar kino ko'ryapmiz. Siz kinoni ko'rib bo'lmadingiz hali, bu davom etyapti. Past progressive tense. O'tgan davomiy zamon. Bunda siz was yoki bo'lmasam were'dan so'ng fe'l hamda ing qo'shimchalarini qo'shasiz. Past progressive tense ko'pincha bir harakatni bajarayotgan vaqtingizda narigi tomonda yana bir harakat yuzaga kelayotgan bo'lsa, o'shanda ishlatiladi. I was doing my homework while you were having fun with your friends.
I was doing my homework while you were having fun with your friends. Siz do'stlaringiz bilan vaqt chog'layotgan paytingizda men uyga vazifamni qilayotgan edim. Ya'ni siz ular bilan vaqtchog'lik qilishingiz mumkin edi, lekin siz bu vaqt davomida uyga vazifangizni bajarayotgan edingiz. Future progressive tense. Kelasi davomiy zamon. Will be fe'l hamda ing ishlatiladi. Bu esa xatti-harakatning qanchadir vaqtdan so'ng davomiylikda bajarilishini bildiradi. I will be taking my exam in few minutes. I will be taking my exam in few minutes. Qisqa muddatdan so'ng men imtihonimni olishim kerak, ya'ni imtihonni olayotgan bo'laman, degan ma'noda ishlatiladi. Present perfect tense. Hozirgi o'tgan zamon. Ya'ni xatti-harakat hozirgi kunga kelib bajarilgan yoki bajarilmaganligini bildiradi. Have has'dan so'ng fe'lni uchinchi formada qo'llab ishlatasiz. I have finished my homework. I have finished my homework. Hozirgi zamonda men uyga vazifamni bajarib bo'lganman allaqachon. Yoki bo'lmasam ever, never, since, already. Shunga o'xshagan so'zlarni ham ishlatsangiz bo'ladi. I have never been to Spain. I have never been to Spain. Men hech qachon Ispaniyaga bormaganman. Ispaniyada bo'lmaganman. Lekin har doim ham have so'zi kelaversa, bu present perfect tense hisoblanavermaydi. I have eaten. I have eaten. Ya'ni men ovqatlanganman. Hozirgi vaqtda ovqatlangansiz. Lekin siz bu frazani to'g'ridan-to'g'ri I'm not hungry, ya'ni och emasmanga o'zgartirsangiz bo'ladi. Bu esa present simple tense hisoblanadi. Shuning uchun ham har doim ham have qo'shimchasi kelganda bu present perfect bo'lavermaydi. Past perfect tense o'tgan zamon, ya'ni o'tgan zamonda xatti-harakat bajarilib bo'lgan edi. Xuddi present perfect tensega o'xshab, past perfect tenseda ham have'ni o'rniga uni o'tgan zamonga tarjima qilib, had ma'nosida ishlatasiz va undan so'ng esa fe'lni uchinchi formada qo'llaysiz. Bu esa ko'pincha o'tgan zamonda qaysidir xatti-harakat bajarilishdan oldin yana bir harakat bajarilib bo'lgandan so'nggina ishlatiladi. She had studied English before she moved to New York. She had studied English before she moved to New York. Ya'ni u Nyu-Yorkka ko'chishdan oldin ingliz tilini o'rgangan edi. Future perfect tense kelasi o'tgan zamon, ya'ni xatti-harakatning kelajakda bajarilib bo'lishini bildiradi. Va siz bunda will have qo'shimchasini ishlatasiz. Ko'pincha perfect tenseda siz aynan qaysidir vaqt davomida bajarilgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni I will have been to Korea by December. I will have been to Korea by December. Dekabrgacha men Koreyada bo'laman. Ya'ni o'sha dekabr nazaridan qaraydigan bo'lsak, nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, siz Koreyada bo'lgan bo'lasiz. Lekin hozir biz iyulda turibmiz, shuning uchun ham bu siz kelajakda gapirasiz. Lekin siz dekabr oyigacha o'shani maqsad qilgansiz va sizda aytaylik samolyotga biletlaringiz, hamma narsasi tayyor va bu harakatning bajarilishi aniq. Keyingi o'rganadigan guruhimiz esa perfect progressive tense, ya'ni o'tgan davomiy zamon. Bu ham xuddi oddiy progressive tensega o'xshaydi, lekin siz bu yerda have, had, will have shunga o'xshagan qo'shimchalarni ishlatasiz, lekin fe'ldan so'ng albatta ing qo'shimchasini qo'shasiz. Present perfect progressive tense. Hozirgi o'tgan davomiy zamon. Siz bunda have yoki bo'lmasam has, undan so'ng esa fe'l hamda ing qo'shimchasini qo'shasiz. Bu xatti-harakatning o'tgan zamonda bo'lganini va hozirgi vaqtda ham bajarilib kelayotganini bildiradi. You have been waiting here for 2 hours. You have been waiting here for 2 hours. Siz bu yerda 2 soatdan beri kutayapsiz. Ya'ni siz 2 soat oldin kutishni boshladingiz-u, lekin haligacha o'sha yerda davom etyapsiz 2 soat davomida kutishni. Yoki bo'lmasam she has been working at this company for 3 years. She has been working at this company for 3 years. U bu kompaniyada 3 yildan beri ishlayapti. 3 yil oldin boshlagan, lekin haligacha davom etyapti. Bu o'tgan zamonda bo'layapti, lekin hozirgi kunga kelib davom etayotgan degani bildiradi. Boya aytib o'tganimdek, perfect tense ko'pincha sizdan aniq vaqtni talab qiladi. Aniq vaqt mobaynida bo'layotgan xatti-harakatlarni bildirishingiz kerak bo'ladi. Past perfect progressive tense o'tgan davomiy zamon. Xatti-harakat o'tgan zamonda qaysidir vaqt mobaynida bajarilib bo'lgan va siz bunda had been fe'l hamda ing qo'shimchasini ishlatasiz. She had been learning English for 7 years.
She had been learning English for 7 years. U 7 yil davomida ingliz tilini o'rganayotgan edi. O'rganayotgan edi va hozirgi kunga kelib u to'xtatdi. Future perfect present tense, kelasi o'tgan zamon. Siz bunda will have been fe'l hamda ing qo'shimchasini ishlatasiz. Bu esa xatti harakatning kelajakda qanchadir vaqt mobaynida bo'lishini va lekin o'tgan zamondan beri bo'lib kelayotganini va davomiyligini bildiradi. They will have been living in Paris for 5 years. They will have been living in Paris for 5 years. Aytaylik, ertaga ular Parijda yashayotganiga 5 yil to'ladi. Bu hali erta kelmadi, lekin shunga qaramasdan ular o'tmishdan beri yashab kelishyapti va bundan keyin ham shu Parijda yashab kelishadi. Mana aziz do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. O'ylaymanki, siz bu videodan o'zingizga oz bo'lsa ham foyda oldingiz. Ingliz tilida zamonlarni esa mana shu jadval orqali takrorlab borsangiz esingizdan chiqmaydi. Agar siz yana ham ko'proq frazalarni xohlasangiz yoki ingliz tiliga yana ham ko'proq yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimga a'zo bo'lishni unutmang, ssilkasini descriptionda qoldiraman. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanaldan esa aslo yiroqlashmang. Keyingi videolarda uchrashguncha, sog' bo'ling.